Orzularim ortidan yugurib ketdim. Siz esa ortimdan duo qilib qoldingiz. Har safar kulib kutib olardingiz meni. İchingizdagi charchoqni esa yashirardingiz. Meni hammasi yaxshi deb yashab yurdim. Siz esa har kun men uchun xavotir oldingiz. Bir og'iz ovqat yedingizmi bolam degan so'zingiz bugun yuragimda eng qimmat ovoz bo'lib yangraydi. Bir paytlar meni bagringizda ko'targan qo'llaringiz endi sekin titray boshlagan ekan. Sochlaringizdagi oppoq tolalar men ko'rmagan yillar izlari ekan. Yuzingizdagi har bir ajin menga atalgan sabr va mehnat ekan. Men esa dunyo tashvishida yurib, ularni hech birini sezmay qolibman. Bir kuni eski suratlarni varaqladim. Undagi kulgingiz bugungidan boshqacha edi, shunda angladim. Vaqt indamay o'tib ketgan ekan. Siz qariganingizni bilmay qolibman. Onajon, meni kechiring. Sizni doim yonimda bo'lasiz deb o'ylabman. Vaqt esa hech kimni kutmas ekan. Siz qariganingizni bilmay qolibman. Ko'r bir duoingiz menga qanot bo'ldi. Har bir ko'z yoshingiz menga yashirin dard bo'ldi. Men kech angladim eng katta haqiqatni. Bu dunyoda sizdek inson boshqa yo'q ekan. Esimda kasal bo'lsam tun bo'yi uxlamasdingiz. O'zingiz charchasangiz ham bildirmasdingiz. Mening kulgim uchun hamma narsaga chidardingiz. Faqat men baxtli bo'lsam bas derdingiz. Men esa katta bo'ldim, qo'ng'iroqlarim kamaydi, suhbatlarimiz qisqardi. Ammo sizning mehringiz zarracha ham kamaymadi. Qani endi vaqtni ortga qaytara olsam, yana bolaligingizdagi bag'ringizga bosh qo'ysam. Har kuni qo'llaringizni o'psam. Har safar sizni yaxshi ko'raman desam. Lekin vaqt ortga qaytmaydi. Onaning qadri esa kech bilinadi. Onajon, siz bor ekansiz. Men dunyodagi eng boy odamman. Boyligim ham, baxtim ham, duoyim ham sizsiz. Rabbim sizga sog'lik bersin. Qadamingizdan baraka ketmasin. Ko'rgingiz uyimizni tark etmasin. Bugun yuragimdagi eng rost so'zni aytaman. Onajon, siz qariganingizni bilmay qolibman. Lekin sizga bo'lgan mehrim endi har kun aytaman. Chunki siz mening eng katta baxtim, eng katta boyligim va bu dunyodagi jannatimsiz.